Onamning qo'lida men yozgan kitob, qo'llari qaltirar, peshoni terlar, ul zotni yig'latdi yaramas nodon, mendanda muttaham men yozgan she'rlar. Ming xil sevgi izhor qilganman unda, erka qiz, dard, alam, hijron, g'am, visol, ilohiy malaklar yasadim kimdan, mana yonimdagi eng go'zal timsol. Ushlagan joyingni qo'ymagin hecham, boshing toshdan bo'lsin, qalbing quyoshdan, va lekin bezori bo'ldim men ona, kimligin aytishar bolani boshdan. Zo'ravon chiqardi yo'limdan hadeb, adabin berardim yuzidan mushlab, bugun ham shunchalar o'jarman ona, yuribman dunyoni burnini ishqab. Yesenin jo'ram bor, o'tli qalb mendek, ikki bezoriga qolgan shumliklar, uning ham yuragi qondir alamdan, qulog'in tishladim nozik ko'hliklar. Aytgancha bir qiz bor, jinni g'irt erka, o'jardir erkatoy qarash yana, ertaga o'zingiz borib ko'rasiz, yuzlari bir sizga o'xshaydi ona. Yaxshilik izladim hayotdan mudom, boshim ursam toshlar yig'ladi hatto, meni kim alp deydi alpomish akam, asqar tog'dek yurak qulamasa to. Ko'rolmaslar ko'rdi ko'rmaganimni, ahmoqqa qo'shilib ahmoqlar bo'ldim, she'rimda shunchalar yonibman ona, gohida yashimman chaqmoqlar bo'ldim. Ado bo'lsam kerak men yona yona, qalbimga tirkalab turishar pona, so'z kuchin yelkada ortmoqlab yurgan bir bezori shoir tuqqan siz ona.